Alaykum hammaga, o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Boy va kambag'al 3-qismi, mana o'g'lim sizlar uchun 20 ta layk yig'ib berdinglar, mana 3-qismi sizlar uchun boshladik. Mana shaharga borganda o'rtoq topib oldim, Rahmonov bo'lmish. Hammaga salom do'stlar. Ketdik. Boy akam yoniga boramiz. Yana yomg'ir yog'yapti, har doimgidek. Video shunaqa boshlanadi. Boy aka, Alo, boy aka. Assalomu alaykum. Rahmon. Assalomu alaykum. Kimsiz? Shaharga borganda topib olgandi-yu, esingizdan? Ish kerak bizga, ovqat kerak. Hozir yomg'ir yog'yapti. Hozir ish bo'lmaydi. Bor uyingga kirib o'tir, ketaver. Ketaver. Beravering, ochmiz. Bor ishim hozir emas. Xo'p, Bor xo'p, xo'p. Sizlarni qiynagim kelmayapti. Yomg'ir. Sandiqni kim ochdi? Nima olding? To'g'risini ayt. Hech nima. Yoyil. Voy. Man narsamni berasizmi yo'qmi? Qilichim bor edi. Eshikni tagida yotibdi. Go'shingni ham ol, mana bitta steking bor. Men bergan. Nima siz bergan? Meniki. Yo'qolingmi? Yomg'ir qachon to'xtaydi endi? Yop eshikni. Ovqat kerakmi? Yo'q. Yomg'ir to'xtashini kutamiz. Bu yomg'ir to'xtadi deganga o'xshamaydi. Yo'q, ketdi, ish so'rab ko'raveramiz. Hali to'xtamadi yomg'ir ham bilan. Ketdik. Boy akamiz. Taq taq taq. Boy aka. Qoch. Boy aka. Ish beravergin, yomg'ir to'xtamaydi. Voy, yomon qaturib turib Bilmay olasizlar-da. yurardim. Unda ikkilash qurasizlar. Hozir Tur, ey, tur. Uyga kirma birortang, yo'qol, ey, bo'mish. Urib ekan boy. Qanaqa deysiz? Qaysi? Bilmayman, urmaydi bu. Boy akam. Chiqaymi tez? Nima ish bor? Uyimdan keyin. Qani? Mana shuni yo'q qayerdan desam, sizga yoqmaydi. Mana slime bloklardan menga batut yasab berasizlar. Atrofini esa mana bundan o'rab chiqasiz. Menga bering buni, Rayzi. Ha, bo'ldi. Oldim. Qayerdan? Orqa Mana shu tarafdan. yerdan. Orqa tarafdan. Mayli. Batut nima kerak senga? Nima deyapsan? Narsa. Yetarmikin bu o'yinga? Yetmaydi. Ikkita yetmadi. Chetidan olib qo'yaversangiz bo'ladimi? Qo'y temamga, joyiga qo'y. Yokida shu yerga tosh qo'yinglar. Tosh beraman. Men daraxt qo'yaman. Qo'y. Kerak emas tosh. Qo'yaman. Asl olib kel, qo'y. Qo'yamiz. Qayerdan kiraman men? Ha, mana. Endi pulimizni bering. To'xtang, mana Voy, buzilib ketyapti. Endi pulimizni bering. Pulim yo'q, deb. Berasiz. Mana men bir raqamni tashlab bo'lmaydi. Boy aka demayman. Mayli, beraman. Keling. Shartmas. O'zi qiladi, ketdik. Keling tez. Boryapman, boryapman. Boy aka, qo'yingiz bilan molingiz qani? Kecha Lekin o'zim o'ldirganman, bilmayman. O'lib qolgan. Kim o'ldirdi uni? Men qatta bilay. Bering, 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 bering pul. Bo'lishib olamiz, Rahmonov, ket. Boraman. Bir stak. Oo, boy akam, rahmat, rahmat. Men sen Umar burganingni bilamanmi? Ana, shuning uchun berdim. Nima men bilan urib? Urmang, urmang, ikkita jonim qolgan. Urmang. Urmang, bo'ldi, bitta jonim qoldi. Urmang, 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 urmang. Ketaman. Ketdik, Rahmonov, ketdik. Ketdik, yur, yur, yur tez. 32 ta beraman senga. Yangi eshik oldim men bolalar. 32 tasini beraman senga hozir. Ol, mana sandiqda tur. Dam olgili endi kecham tushib qoldi. Voy, mana dam oldik. Ketdi yana ish so'raymiz. Boy aka. Ketdik. Boy aka. Hozir. Boy aka. Knopkasini ham olib qo'ydi. Biz boramiz. Kim urdi meni hozir? Men bilmayman. Oching, oching, oching. Oching. Oching, biroq. Mening kirmayapti. Ber menga. Men olmadim. Siz o'zingiz oldingiz-ku, men sindirganimni. Oching, men kirsin. Menda yo'q. Kirdimi? Men bilmayman. Kelay, Rahmonov, Saqmonov. Ish bering, ish, pul Tugmani kerak. ber, tugmani ber. Menda tugma yo'q. Bor senda, bor. Ber. Boy aka, ishonavering, men qachon deganman sizni. Unda ish yo'q, pul ham yo'q. Eshikni ochinglar, menda tugma. Mana mana bitta yotdi-yu, ko'r bilan. Hozir tashlab qo'ydim qo'shni. Shu yerda turgandi. Xo'p, ish bering endi, bizga pul kerak. Uzr. Urmang, urmang. Ish berasizmi yo'qmi? Izimdan kel. Rayzin. Izingizdan keldim. Rayzin aka. Kechqurun bo'ldi, uxlaymiz. Ish qilaylik. Ertalab kelamiz. Xayr. Evga uryapti. Qaysi biring sandiqni? Sen sandig'ingni kim ochadi, xasis? Voy, mana ertalab bo'ldi, ketdik. Ketdik. Ish, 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 ish. Salom qani? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Urmang, ya. Bilmadim. Dalbayob. Qilichimni ber. Bering, bering, bering. Qilichim urma, urma. Chochib yuboradi bitta udarda. Ha. Bering. Ish ham berasizmi endi, ish? Ish kerak, pul kerak. Minnatlarim yo'q. Mana turibdi. Ish, ish, ish va yana ish. Pul, pul. Bering ish. Tez. Shu yerga ham suv qo'yib qo'y. Boy aka, iltimos sizdan ish bering. Nima ko'tingiz yirtasiz menga? Meni ovqatim qani, Rayzin? Bilmayman. Ana unaqa Tez bo'lsa bo'ladi. Ey, bo'ling, iltimos sizdan. Bo'ling. Berasizmi ish yo'qmi? Nima? Ey. Xolis qurib beraman. Xo'p. Mana. Mana bir. Shu yerdanmi? Ne? Suv. Menda bor suv, Rayzen. Xo'p. Nima ekasiz bu yerga? Nima urug'i ham yo'q-da. Do'kondan olib keling. Bor. Pul bering. Do'konda o'zi bormi? Sabzi bordir. Kartoshka, sabzi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Do'konda sabzi bormi, sabzini urug'i? Bo'lsa kerak, yashagan. Bormi? Yo'q ekan. Keyin ekaverasizmi? Turchi tarvuz ekib qo'ymayin. Tarvuz. Urug' emas. Keyin ekaverasiz. Hozir qurib beramiz, keyin o'zingiz ekasiz. Bo'ptimi? To'xtab turing. Ha? To'xtadim. Nima qilmoqchi bu boy? Ne? Nima qilmoqchi? Maska bor-ku. Yana oyoqlarini chaqsinlar. O'ldirasizlar. Yo'q. Mana shu yerdan quramiz. Ey Rahmon, o'xshab ketdingmi? Yugurib qochasan? Dinamit bilan portlatasan. Ey, yoniga anaqa kerak-ku. Daraxt. Toshdan qilasan. Tosh bering unda. Ey boyaka urmang. Urmang boyaka. Nima qilyapti bular? Rayzen aka. Mana shol, ey, sholidim. Polisi eski bo'ldik. Pul bering endi hech bo'lmasa. Har qayni 5dan 5dan. Yo, xo'p, bering. 5 million bering. 5000 dollar bering. Qara yur. Xo'p. Masandig'ini Rahmonov. Bilya. Men nima qildim? Yarimdagina jonim qoldi. Nima olib? Voy. Mani yo'q, men bankda pul qo'ygandim. Bankda pul qo'yganman men. Hamma narsa menda. Uyga borib qo'yaman. Oldingmi? Bor uyga. Pul bering endi, biz pulimizni bering. Halol mehnatimizni. Mana bu meniki. Hech narsaga qo'lingni tekkizma, tekkizma. Tekkizmadim. Bor yo'qol, olding sen. Xo'p. Urmang. Yo'q. Harom. Boy. Ko't, jimot bular. Qach. Men pulimni olishim kerakmi? O'zim oldim, ketdi. Ketdi. Yo'qol. Musur boy. Uradi bu. Yarimtagina jonim bor edi. Ki? Ki? Voy! Hop, urmay turing, narsamizni olaylik. Urmay turing, hop. Urmay turing, narsamni olaylik. Hop. Urmayman, bor. Hop. Rahmonov. O, so'kinmang. Olamiz o'z narsalarni olamiz. Hech nimasi yo'q. Boymi? Boy, bot. Ha. O'g'irlaylik bu narsalarni. Ketdi. Ol, hamma narsasini ol. Men narsalarimni turolman, jinnimanmi men? Oltin sabzi olamiz. Oldingmi narsalarni? Rahmonov? Oldingmi deyman senga. Ketdi. Boyaga hop, sog' bo'lasiz, ketdi. Hammaga rahmat videoni shu yergacha ko'rganinglarga. Mana bu boy akani qaranglar. Kanalga obuna bo'lib qo'yib, videoga like bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Bu boy va kambag'al oxirgi qismi edi. Endi bundan keyin boshqa videolarni chiqaramiz. Qani bo'lmasam ketdik. Xayr.